Hozirgi kunda TikTok, umuman hamma platformada eng mashhur bo'layotgan ashula. Ana villasa villasa dandete. Iltimos, o'zbekcha ashulalarni iloji bormi? Bor o'shalarga bor, agar sevsa seni mendayin kuchliroq kerakmi senga, mendayin tilbaroq? Oshig'u bemor. To'rt Kulbas Telegram kanalida premyera. Voy onasini bersin. Иди к ним, иди, если любит тебя сильнее, чем я, если нужен тебе иной, как я, болен в любви. Vau! Hozir joyida aytdingiz shuni, rostmi? Yes, sir. Wow, you sure? Yes, sir. Вообще zo'r chiqdi, rost aytyapman. Ruschasini chiqaraman, Fazil. Menga yozib yuboring, tezroq chiqar.